qishloq yangiliklarini o'tgan qismida. Ko'rib turibsiz-ki, biz bosib olibmiz. Gigant bomba tomonidan. Voy, bu nima bo'ldi? Nimaga qo'l sehrlangan? Tuzatdan qo'qilib ketdi. Odamlar ko'lga tushib ketdi. Bir fuqaro qaror qildi ko'lni tubiga suzishga, bitiqni olib tashlashga. Men hammasi tugagunicha Fortnite o'ynab kelaman. Fortnite o'ynamay 4-chi fuqaro qaytib keling. Bu man, 5-chi fuqaro. Nima? Sanga ruxsat yo'q. Tezkor yangiliklar. Gigant creeper paydo bo'ldi va bizani fuqarolarimiz hayotiga tahdid solmoqda. Voqea joyida 9-chi fuqaro. Rahmat 5-chi fuqaro. Man gigant creeper to'risidagi qoyadaman. Uchur vaqalani chorlaganga o'xshaydi. Bu yana yomon yangilik emas. Gigant creeper portlash kuchi 100 ming TNT portlash kuchiga teng. Diqqat. Agar bu creeper portlab ketib qolsa, bu dunyoning oxiri bo'ladi. U qishloq tarafga qarab turibdi. Ota, ko'chib ketishimiz kerakmi? Ota? Ota? Qo'ch o'g'lim. Biz gaplashganimizda de, harbiylarni tayyorlayapmiz. Lekin damlamasiz, bu vaqtni behuda ketkazishi mumkin. Lekin bizda damlama bor. Hech kim ko'rmagan edi. Voy, oshna. Yo, yo'qol, tegma menga. Askarlar, eshitinglar. Bu o'sha damlama. Buni bittinglar olishinglar kerak. Gigant creeperga chiqib, buni creeper og'ziga qo'y va dunyoni qutqarib qol. Qo'yganinglar creeperlarning armiyasini chalg'itib turasizlar. Kim buni qilmoqchi? Oldinga chiqsan. Nima bo'ldi? Barakal askar. Mana damlama va unutma, dunyoni taqdiri seni qo'lingga bog'liq. O'lib ketmaysan degan umiddaman. Yaxshi, qani ketdi. Qani olg'a, olg'a, olg'a. Biz uni orasidan o'tolmaymiz, ular juda ham ko'p. Buni menga qo'yib ber. 4-chi fuqaro u Fortnite'dan qaytib keldi. Quash bu 4-chi fuqaroni keyingi ko'rinishi uchun. Keyingi safar ko'rishguncha. 4-chi fuqaro emas. Yo'q, damlama. U yo'q bo'lib ketdi. Endi nima qilamiz?
Hoş, kara bu kim akan? Kim sen? Sen bile kısaca görüşmeyemez. Ha, şuna ha. Sen de yine demleme bağımı? Oh, bunu kalıysan mı? Lekin bunu alamıyorsan, bu akır gitse. Oh, iltimas, iltimas. Nima kalıysan? Azat buluş kalıyman. Uyam. Selam, ben 2013 yıldan beri maşa ödemen. Sen de yine demleme bağımı? Tuhta, uyan aklatı tuttuma. Endi mani hiç kim to'xtatolmaydi. Damlamani olishga bizga boshqa odam kerak. Lekin bizning oxirgi imkonimiz. Bu safar qilolmasa biz xalok bo'lib ketamiz. Bizga biror ishonchli odam kerak. Biz ishona oladigan kimdir? Super qahramoncha. Yo, u buni xolamaydi. Qayerdan bilasan xolamasligini? Shunchaki bilaman. Bundan tashqari u band kitob tarqatyapti. Biz uni o'qishimiz kerak. U juda ham yaxshi. Ucha. Fuqaro jang maydonidan xabar beryapti. Men bu dunyoni saqlab qolish uchun tanlanib oldim. Sen buni qila olasan 9-chi fuqaro. Men senga ishonaman. Keyinroq eslashim uchun buni hozir aytyapman. Biz ularning orasida uchib o'tolmaymiz. Creeperlar yer otishyapti. Dala dostlar, jo'natinglar. Ne oldu? Diğerli yetip geldi. Hüseyin, sen bula mı din? Ben vertolyot var. Manam vertolyot var. Bileman, sen vertolyotsan. Sıla hamile, vertolyotla. Hamamıza var. Ne var? Hamamıza var. Qishlog'imizga gavjida yaqin. Biz uni orqaga yetarishimiz kerak. Artilleriya. Nima? Yo'q. Komandir, nimaga buni qildingiz? Mana eshitinglar, yangilanish bo'yapti. Bizda yangi kiyimlar bo'ladi, arilar ham. Men keyinroq qaytaman. To'qilich fuqaro, sen buni qila olasan, men senga ishonaman. Buni keyinroq eslashim uchun, hozir buni aytyapman.
bunaqa dahshat voqealarni qanaqasiga tasavvur qila oldim. Yaxshiyamki buni bittasi ham yuz bermadi. U hali ham tepada. Sen uddaladın 9-chi fuqaro. U albatta uddaladi. Bunda ham hamma kabi. O'yinning oxirgi qismida tirik qolish uchun kuchi bor. Mana shu uchun komlamas. U qani? 9-chi fuqaro. Qani u? 9-chi fuqaro. Ehtimol sen juda ham yosh edin. Lekin 9-chi fuqaro dunyoni saqlab qoldi. U kech sodir bo'ldi. U bu jangda ajdoho minib, yo'lidagi hamma narsani yoqib yuborish orqali amalga oshirdi. Buni quvatganda, u oldingi holatiga e'tibor ham qilmadi. Yo'q, naq qilmadi. Yo'q, sen haqsan, buni qilmadi. Bu jinnilik bo'lardi. 9-chi fuqaro qolganlarga o'xshamasdi. U butunlay yagona edi. Uning gapirishi, uni qarashi, hammasi boshqacha. U zo'rlardan biri edi. U deyarli qahramon o'zi edi. Ishonchim komil, u muhim narsani amalga oshirdi va u juda ham Jasur edi. Kim bo'lsa ham ketdi uyga. Hamma yoqda gigant bobli bo'lganini esla olasanmi? Nima bo'lgan bo'lsa ham baba. Uni hali ham bu yoqda. Biz uni to'g'rilamadik. Keyingi videoga g'oyami bu? Yo, ehtimol. Yangiliklarni ushbu qismi uchun edi. Va biz 84-chi fuqaroga hurmat sifatida ijro etamiz. U bechora fuqaroni gigant quyon bosib ketganda eshitayotgan qo'shig'i edi. Zavqlaning. Oyo, kanalimga obuna bo'lmagansan, obuna bo'l. Nozlamasdan obuna bo'lib qo'ysang, keyingi qismlarni bemalol ko'ra olasan, oy plus. Some puppets. Okay, so how do we get more money to make videos? We could get people to like, subscribe, and click the bell. We could tell people about Patreon. We could finish an X Guide to Minecraft.